Assalomu alaykum. Qarindoshlar, yaxshimisizlar? Ishimizni tugatdik. Uy montaj qildim. Xudo xolasa yaxshi chiqadi degan umiddaman. Boshladik. 4 ta avtomat qo'yildi. Konditsioner 3 xona uydagi. Hozir yaxshi ko'rsataman. Ketdik. Mana bu birinchi xonaniki, bu ikkinchi xonaniki, mana uchinchi xonaniki, mana bu konditsionerniki. Bu shart emas. Ha, buni ham ko'rinadi. Endi bu yerga kiriladi. Uy. Mana bu yondi. Endi bu uy. Yonyapti. Xudoga shukr, ishlarimni tugatib oldim. Mana bu rozetkalar hammasi добавочный. O, yerda bitta. Mana bu yerda bitta, ikkita, uchta. To'rtta, beshta. Xo'sh, hammasi 7 ta. Sog' bo'lasizlar.